Sotuvchining iste'dodi qay darajada bo'lishi kerak mahsulot to'g'risidagi ma'lumotni bilish uchun? Sotuvchilar bizni kompaniyani rivojlantiradiganlar o'z asosiy sotuvchilar. O'shaning uchun sotuvchi birinchi o'rinda psixolog bo'ladi. Mijozni barcha muammolarini so'rab oladi va unga to'g'ri keladigan taklifni bildiradi. To'g'ri keladigan taklifni bilish uchun esa rastada turgan barcha mahsulot yoki xizmatlarini o'zi o'rganadi. Kerak bo'lsa yeb ko'radi. Kerak bo'lsa o'sha xizmatlardan foydalanib ko'radi. O'shanda u sotuvchi emas, balki maslahat beruvchi, konsultant sifatida ishlaydi. O'shanda tavsiya sotuv bo'ladi-da. Shunda zo'r sotuv bo'ladi. Yaxshi. Gap yo'q.